Xo'p, 24 noyabr 2025-yil holatiga, akalar, Greenford Novvoslarda rosa оптом joyiga kelganmiz. Ukajonim, hali 18, 17,5 demangda, bir 17 milliondan beramizmi shularni? Aka, 15 milliondan ham mol chiqarib beraman, aka, ichidan. Ye. Hazil. Ketdi, aka. 15 dan hammi? 15 dan ham ketdi, aka. Aka, quyuqsiz yo'g'iga 17 milliondan berasizmi? Aka, 16,5 milliondan ketdi, aka. Ye, bugun meni mot qilgan chaqiribsiz-da. Aka, 16,5 milliondan ketdi. Ha, o'tgan safar bilan chiqarmadik-ku. Aka, berib yuboraman, aka. Ha, kattalarni sotdingizda, kichkinalarni qolib pul bo'shatishga. Ha, bo'ldi, tushunarli. Berib yuboraman, aka. Aka, mana O'zi soni ham 22 ta xolos, aka. 22 ta xolos. Bitta yaxshi mashinani pulga beradi, erta bahorga ikkita mashina bo'ladi, xudo Xudo xohlasa. xohlasa, aka. Akalar, olib qo'yinglar arzonligida. Bu pastlar tugayapti, endi kelmaydi bular. O'zi biz ham kattaga o'tdik, aka. Ha? Biz ham o'zi kattaga o'tdik, aka. O'sha bular tugagandan keyin olmaysiz, ha? Tushunarli. Akalar, nomerlar pastda, telefon qilaverasizlar. Muhammad Solih, Farg'ona viloyati, Rishton tumani. Kelishaversin. Qaysi Chiroyli mahalla qilib edi? oshlari bilan kutib olamiz. Zohidon mahallasi. Ha, Zohidon.